Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zini bosib nasihat qilishga o'tdi kampir. Qo'ying, unday qilmang. Undan ko'ra shu qizim bugun menikiga borsin. Aylanay, nima ish bajarish zarur bo'lsa mana men turibman. O'zim bosh bo'laman, jon bolam. Tolib toqati toq bo'lib sigaret tutatdi va sevinchga nafrat aralash nazar tashladi. Nimaga bosh bo'lmoqchisiz, opoqi? O'ylab gapiryapsizmi o'zi? Biz nima tashvishda yo sizning gapingizni qarang. Men miyasi suyulgan kampirni kechirasiz u toychog'im. Lokigin hammasini eshitdim. Istihola qilib xonangizga kira olmay turgandimda eshik orqasida. Shunaqami? Kampirga yaqinroq keldi Tolib. Hali gap boylayotgandim deng. Yaxshimas. Nima qilay? Bu teshik quloq o'lgur eshita qoldida gaplaringizni. Paxta ham yo'q ekan kissam qurg'urda. Bo'lmasa paxta tiqib olardim quloqimga bolam. Bo'pti. Hadeb kesatavermang. Demak, bosh bo'lasiz shundaymi? Albatta. Qizim sho'rlikni xafa qilmasangiz bo'ldi. Nima qiyinchilik bo'lsa turib beraman. Meni bilasiz-ku. Sizday o'g'lim uchun qisqa suhbat davomida Tolib bir narsaga to'liq amin bo'lgandek edi. U orzinisa kampirning sevinch ikkalalari orasidagi yaqin munosabat, nikoh o'qilganidan bexabar ekanini angladi. Kampirga mehri o'zgacha ekani sababmi? Shu narsa qalbiga biroz taskin bergandek bo'ldi. Mayli, unda eshting, dedi u sal past tushib. Hozir buni poliklinikaga o'zingiz boshlab borasiz. Mashina ko'chada turibdi. Haydovchi sizlar ishni bitirgach olib kelib qo'yadi. Faqat opoqi, sevinch ko'zimga ko'rinmasin keyin. Kerak bo'lsa o'zim topib olaman. Xo'p bo'ladi bolajonim. Orzinisa kampir jonlanib sevinchga yaqin bordi-da, yelkasidan quchib oldi. Qizimga gard yuqtirmayman. Qachon o'zingiz chaqirmaguningizcha tayinlaganingizday ko'zingizga ko'rinmaydi. Faqat men g'alcha kampirni kechirasiz u boya tashqarida turganimda qandaydir sotqinlik haqida gapirdingiz. O'lsam o'lamanki, lokigin mana shu qizning tarafini olaman. U sotqinmas. Sizday tog'asini ham sotadimi toychog'im? Bo'pti. Gapni ko'paytiravermang. Boring, boring. Kampir Tolibni duo qila-qila Sevinchni yetaklab tashqariga zippilladi. Yo'lda ketib borishardi-yu, Sevinchning bag'rini alam tikonlari tirmalar, zahridan joni og'rib-og'rib berardi. O'zini xuddi jallod yetagidagi mahkum hisoblab, hali dunyoga kelmagan go'dakning so'nggi g'oyibona yig'isi quloqlarini tesha berdi. Hech bo'lmasa mana shu kampir rahmimni yesa bo'lmasmidi, o'ylardi u. Bu ham Tolibning teshasini chopyapti. Qo'rqadida o'lgiday. Hammasi o'zining tinchini o'ylaydi. Zo'rning oldida yaxshi ko'rinishga intiladi. Yo'q, men qastma-qastiga shu bolani oldirmayman. Mana ko'radi, atayin bir yo'lini o'ylab topaman u qochib ketaman. Mayli, ko'chalarda xor bo'lib o'lsam o'layki, shu haromxo'r Tolibning gapini yerda qoldiraman. Endi menga baribir. Uyalmasdan menga zo'rlik qildimi? Qarab tursin hali. Sevinch bora borguncha xayolning turli ko'chasiga kirib chiqdi. Qanday qilsa, ne yo'l topsa, vrachlar kursisiga yotmasligi, bola omon qolishi xususida bosh qotirdi. Ha deganda aqli yeta qolmadi. Qay ko'chaga bosh suqmasin, tangadekkina yorug'lik ko'rinmasdi. Sevinch qunobi ortib, dardini orzinisa kampirga shipshitgisi keldi. Ayol-ku, balki shu kampir bir yo'lini topib, meni balodan qutqarib qolar, degan xayol uni og'iz juftlashga undadi. Yaxshiki, vaqtida kallasi ishlab qoldi. Beixtiyor oldinga tikilgancha rulni boshqarib borayotgan haydovchiga ko'zi tushdi. U Tolibning odami ekani yodiga tushib tilini tishladi. Shu alfozda poliklinikaga yetib keldi. Orzinisa kampir birinchi bo'lib pastga tushdi-da, Sevinch qochib ketmasin dedimi, bilagidan mahkam ushlab tushishiga yordamlashgan bo'ldi. Pastda ham bilagini qo'yib yubormadi. Bir og'iz so'z demay, poliklinika ichkarisiga boshlab ketdi. Sevinch orqasiga qaray-qaray ketib borardi. Shu bahonada haydovchini kuzatardi. Ichkariga kirib, yo'lakning o'ng tarafiga burilishganidan so'ng, butkul bezovtalik iskanjasiga tushdi. Poliklinikaga odam sig'maydi. Vrachlar, hamshiralar, bemorlar bir-birlariga yo'l bermay, o'zlarini xuddi to'lqin kabi u yoqdan bu yoqqa urishadi. Xo'sh, nima qiladi endi? Hozir kampir uni to'g'ri ginekolog huzuriga boshlab kiradi. Kursiga yotqizishadi-yu, hammasi tugaydi. Orzulari, rejalari, niyatlari sarobga aylanadi. Nahotki biror yo'li topilmasa,
Shunday katta dargohda bekitiqcha chiqish joyi yo'qmikin? Shu topda Sevinchning miyasiga bir fikr keldi. Va fikrining to'g'ri noto'g'riligiga e'tibor qilib o'tirmay taqqa to'xtadi. "Ha, nima bo'ldi senga qizim?" so'radi Orzinisa kampir hayron bo'lib. "Nega to'xtab qolding? Biror yering og'riyaptimi?" "Ena, hojatga chiqib kelsam maylimi? Axir, obbo, shunisi yetmay turuvdi endi." Norozilanib atrofga alangladi kampir. "Qay go'rdaykin hojatxonasi bu yerning? Kel, birortasidan so'raylikchi." Orzinisa kampir sal nariga yurib, shoshilgancha ketib borayotgan oq xalatli qizni to'xtatdi. "Qizim, hojatxonasi bormi bu yerning?" so'radi hila ovozini pasaytirib. "Gangib qoldim doktorxonangda." "Xo'v, ana bu yoqqa borsanglar, chap qo'lda xola." Qiz ko'rsatgan tomon odamlardan hila xoli edi. Sevinchning qalbida noma'lum umid uchqunladi. Ayniqsa, hojatxona birinchi qavatdaligini ko'rib unga jon kirdi. "Ha, agar kampirni tashqarida qolishga ko'ndira olsa, bir ilojini topardi. Bashart hojatxona derazasi yo'lga teskari tursa, nur ustiga a'lo nur bo'lardi." Bu niyati har qalay amalga oshdi. Orzinisa kampir unga qo'shilib ichkariga kirishni lozim topmadi. Tezroq chiqishini tayinladi-yu, eshik oldida qoldi. Sevinch esa kira solib derazalarni ko'zdan kechirdi. Xudo yo'lini bersa hech gapmaskan. Chetroqdagi deraza qabati ochiq edi. Bir sakrasa poliklinika gulzoriga tusharkan. Uyog'i devor bilan o'ralibdi. Devor yoqalab borsa balki boshqa bir ko'chaga olib chiqar. Sevinch ayni lahzalarda tutayotgan ishining oqibatini o'ylab o'tiradigan ahvolda emasdi. Ko'zlariga homilasidan, tinchligidan bo'lak hech narsa ko'rinmasdi. Yon berida hech kim yo'qligiga amin bo'lgach, tavakkal deraza orqali pastga sakradi va devorni panalab ketaverdi. Devor oxiriga yetgach, temir eshikchiga ro'baro bo'ldi. Eshikcha yopiqligiga qaramay, panjara orasidan silg'alib o'tish imkoni bor ekan. U ehtiyotkorlik bilan ikkita panjara orasidan o'tdi-da, deyarli kimsasiz ko'chaga chiqib oldi. Xo'sh, endi nima qiladi? Qay tomonga yuradi? Tolibning ta'qibidan qanday qochadi? Jonini qay yo'l bilan asraydi? Sevinch boshi garangsigan ko'yi duch kelgan tarafga qarab yurdi. Kun asrga yaqinlashib borardi. Shoshilmasa qorong'i kechada qolishi muqarrarligini his etgani sayin ado bo'lay derdi. U yura-yura ko'p qavatli uylar jamlanmasigacha yetdi. Shu yerda to'xtab, picha nafas rostlashni ixtiyor qildi. To'xtadi deguncha battar yuragini vahim bosdi. Qo'rqib-pisa ortga o'girildi. Xayriyat, hech kim quvib kelmayotgan ekan. Hozir Orzinisa kampir poliklinikani boshiga ko'tarib chopayotgandir, o'yladi Sevinch og'ir xursinib. Haydovchisi ham mashinasini g'izillatib shahar kezish tayin. Agar shu taxlid turaversam, bu yerga ham yetib keladi u yashamagur. Yaxshisi, kuzdan panaroq joy topib berkinganim ma'qul. Ertalabgacha chidasam, Xudo bir yo'l berar. Hech qursa Jironbek akani qidirib toparman. Ahmoqmanda o'zim ham. O'sha odamni kutishim kerak edi. Nima deb valdirayapman? Qurib ketsin. Shunday zamonda ham ko'chada tilanchidan battar ahvolda qolsa ham bo'larkan-a odam. Kirarga uying, yerga noning bo'lmasa-ya, qanday xo'rlik o'zi bu? Cho'ntagimda bir dasta pul bor, lekin bu pullarni sarflashga qo'rqaman. Harom pullar bu. Birovning haqqini so'ramasdan olib olganman. To'g'ri, Tolibning o'zi qayta qo'limga tutqazib qo'ydi, biroq boshqa maqsadda ishlatishimni talab qildi. Men bo'lsam buni xohlamayman. Atayin qasdma-qasdiga shu bolani oldirmayman. Qiynalib o'lsam o'lamanki tug'aman. Mayli, sharmandaliklardan pes bo'lib ketay, lekin qarorimni o'zgartirmayman. Gapimdan qaytmayman. Hali meni bilmaskan Tolib. Xudo xohlasa, bolani mana shu qo'llarimda ko'tarib katta qilaman. Zo'r odam qilib o'stiraman. Gadoylik qilib bo'lsa ham boqaman uni. To'xta, nega endi qo'rqishim kerak? Och-nahor yurgandan ko'ra berkinib, pusib, yegulik topsam-chi? Qornim to'ysa qo'nim ham topilib qolar. Meni ko'rib o'tirishibdimi? Hech kim tanimasa, bozormi, do'konmi, ish qilib yegulik sotiladigan joy bo'lsa bas. Imijimida olaman u, yotarga joy izlayman. Hech kim ko'rmaydigan, ovozimni eshitmaydigan yer topaman. Hozir halol haromni o'ylab o'tiradigan paytmi? Sevin shunday xayollar bilan uylarni oralagancha oldinga yurdi. Hech kimga e'tibor bermadi, hech kimni eshitmadi.
hushyor bo'lishga intilib, dilgirlikni qo'ldan bermay ketaverdi. Uylar tugagan yerdan sal nariroqda kichkina bozorcha bor ekan. O'sha yerdan o'ziga kerakli yeguliklarni xarid qildi.